Ilgari faqat ko'cha deb bilgan uyushgan jinoyatchilik bugun biznes niqobi ostida ancha daromadli sohalarga kirib boryapti. Ayniqsa, jinoiy to'dalar faoliyati ko'p qavatli uylar, avtomashinalar oldi sotdisi, moliyaviy piramidalar tashkil qilish, umra va haj ziyoratiga yuborishda ancha ko'paygan. Shaharda kvartira sotish masalasida 3000 dan ziyod fuqaroga 1,3 trillion so'm zarar yetkazilgan. Misol uchun, Kredit House, Infinstroy Invest qurilish korxonalari kvartira sotish vaji bilan 2000 nafar fuqaroni aldab, 490 milliard so'm pullarni o'zlashtirgan yoki Umid Avto Lizing, Halol Avto Lizing kompaniyasi kabi firmalar jami 1800 nafar fuqaroga avtomashina yetkazib berishni va'da qilib, ularni 80 milliard so'mini qo'lga kiritgan. Bu O'zbekistonda bo'layapti bu gaplar. Shuningdek, Jalolquduq Aviatrans korxonasi umra ziyorati bo'yicha 534 nafar fuqaroni aldab, shunchaki Saudiya Arabistoniga yuborish bilan cheklangan, yetkazilgan zarar 18 milliard so'm bo'lgan. Bu ham haqiqat, bu ham O'zbekistonda bo'layapti, lekin hech kim bong urmaydi. Jahongir Hatamov, Toshpo'latov bunday uyushgan jinoiy guruhlar faoliyatiga qachon barham beradi? Sizlar qilmaslaring, kim qiladi, Hatamov?